Shunaqa zo'r qoldingmi? Nima edi? Dushanbadan qo'shni maktabda o'qiysan. Tushunmadim. Said sotqin-u. Sallamanga noto'g'ri ta'sir qilayotgan ekansan. Respublika chempionlari taekvondo komandasi. Tanishingmi bu? Ular hamma qilgan ishi uchun javob beradi. Yaxshi oila bu, otasi bor oila. Xush kelibsan bizni maktabimizga. Mardikorlar maktabi mantiqda. Kuchsizlarni xafa qilsangiz maza qilasizmi? Siz bolaga keraksiz. Biz taekvondoda o'rganishimiz kerak. G'azab bu sanlarning asosiy kuchlari. Kuchni boshqarishni bilish kerak. Ketay dedim. Hali sanlar bilan gap tugagani yo'q. Turnirda hal qilamiz. Ur, sindir, buz. Boshladingmi? Tvarli faqat invalid qilish kerak. Bugun hammasi tugaydi. Yutqizsin, lekin chestni yutqizsin.